juma namozi paytida yurtimizning barcha hududlarida, ayniqsa katta ko'chalarda tirbandlikning kuchayib ketayotgani mavjud holat. Biz bunday jarayonga Toshkentning Shayx Zayniddin jome, xalq tilida ko'kcha deb ataladigan masjid yonidagi yo'l va unga tutash chorrahada guvoh bo'ldik. Haftaning har juma kuni mazkur hududda soat 12:00 dan boshlab mashina yig'iladi. Hudud tartibiga javobgar bo'lgan ichki ishlar va yo'l patrul xizmati xodimlari esa ertalabdan shu yerda. Biroq juma namozi o'qiladigan 13:00 dan 13:30 gacha bo'lgan vaqt oralig'ida masjid atrofida transport vositasida harakatlanish juda qiyinlashadi. O'tar joyiga qo'yishlik, birovni haqqini yeyishlik. Chunki yo'lda siz biz o'tishligimiz bizi haqimiz bo'ladi. Endi siz mashinani qo'yib qo'ysangiz, boshqa odam o'ta olmasa, siz boshqalar haqiga xiyonat bo'ladi. Shu yerda xizmat yurituvchi inspektor biz bilan suhbatda, aslida haqqim bo'lsa ham ibodatga to'sqinlik qilayotgandek bo'lmaydi deb qonuniy chora ko'rmayman deydi. Mana bu haydovchi namozdan avvalroq ish bilan shu atrofga kelib, mashinasini ichkari turargohga qo'ygan. Chiqqanda esa orqasidagi tirbandlik tufayli chiqa olmay o'tiribdi. Har soniya g'animat. Mashinada kelsanglar uzoq joyga qo'yib, yoki piyoda kelsa, uni savobi ortiq bo'ladi. Masjidga piyoda yurish kelishligi har bitta qadamiga farishtalar savob yozar ekan. Endi birinchi qadami bilan o'tgan gunohlariga mag'firat bo'ladi, ikkinchi qadami bilan Allohning huzuridagi martabasi yuqori bo'ladi degan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam va'dalari bor. To'rt muchchasi sog' bo'lgan yosh yigitlar ham imkon darajasida masjidning eshigigacha mashinada kelishga urinadi. Ularning bu harakatlari bir bemorga tez yordam, bir yong'inga ko'mak kechikishiga sabab bo'lishi mumkin. Buning gunohi esa istab kelgan savobimizdan kam bo'lmasa kerak. Darvoqa, O'zbekiston Respublikasi normativ huquqiy hujjatlar muhokamasi portalida yong'in harakati xavfsizligi konsepsiyasi bilan juma kunini mashinasiz kun sifatida e'lon qilish taklif etilmoqda. Taklifga ko'ra, shu kuni avtotransport vositalaridan foydalanish kamaytirilib, asosan velosipedlarda harakatlanish, ekologik muhitni saqlash bo'yicha targ'ibot kuchaytiriladi. Ajoyib taklif, yuqoridagi muammo yechimiga ham umid uyg'otadigan taklif.